Ko'p minglik mana shu a'zolarimizni, ustoz murabbiylarimizni tabriklash. Najot ta'limda, najot muallimda. Ta'lim berishdan. O'zbekiston hur vatan, bag'ring to'la nur vatan, bobolarning dahosi, olamga manzur vatan. Bordir shonli tarixing, o'zligingni anglading, kishanlarni parchalab, erk yo'lini tanlading. Milliy tiklanishdan to milliy yuksalish sari ulug'vordir yo'limiz, komillik qalb gavhari. Jahonni lol ayladi vatan shoning, shavkating. Shu muborak zaminda mangu bo'lsin shuhrating. Vatan, vatan, tiklan, yuksal, jon vatan.